Assalomu alaykum, obunachilar. Mana Ellikqal'adan O'ktamбек ukamiz mынандай аппарат olib kelibdi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, mana tanish apparat. Стена, beton teshuv, betonni ichida armatur bo'lsa da teshaveradi deyotir. Qizig'i yo'q, farqi yo'q deyotir. Loy bo'lama, стена, yer bo'lama, asfalt bo'lama, hammasini teshib beramiz deyotir. Потолок bo'lama, har xil размер da, yana 15 likdan boshlab 300 lik размер ga deyin teshib beradigan, главный стена laringizni jaraqatlamay teshib beradigan. Eng qizig'i shunda. Bu yerdan suv bilan teshadimi o'xshaydi, ha? Shu yerdan suv bo'ladi, o'zini бачок i bo'ladi. Ha, qizib ketmay uchun-da, va? Ova. Yana qo'shimcha O'ktamбек ukamiz elektrik xizmatlardan ham ishlab beradigan, joyga montaj, баня, санузел xizmatlarini ham, hamma narsani ishlab beradigan O'ktamбек ukamiz. Santexnikani ham, kanalizatsiya, bir narsa tortib beradigan. Yana eng zo'ri, O'ktamбек ukamizga звонок etsangiz, o'zi borib, o'zi ishlab ketadigan. Buni olib kelib, olib borib yurish shart emas ekan. To'g'rimi? O'zingda mashina bor. Ova. Xohlagan yerine borasan Qoraqalpog'istonning, to'g'rimi? Asosan Bo'ston, To'rtko'l, Beruni. Aslan, uch rayonga asosan borasan. Telefon nomeringni aytib ber. 88 dan 241 67 27. Ana 88 dan 241 67 27 nomerdan звонок etasizlar. Obunachilar, shu yigitni qo'llab quvvatlayman deganlaring bo'lsa, layk bosing, подписка bo'lib qo'ying kanalimizga. Shu yigit shu apparatning orqasidan non yeyman deb tilab o'tiribdi. Yordam etib berasizlar, ukalar.